Assalomu alaykum. Men Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tuman Olmazor mahalla fuqarolar yig'inidan video murojaat yo'llamoqchiman. Bu video murojaatimning mazmuni shundan iboratki, Chiroqchi tuman Olmazor mahalla fuqarolar yig'inida 19-chi o'rta ta'lim maktabidagi ba'zi bir muammolarni sizlarga yetkazmoqchiman. Bu maktabda muammolar shundan iboratki, bu maktabni katyol 3 yil oldin rekonstruksiya qilinganda katyolda qurilgan. Bu katyollar hech qachon ishlamagan. Bu maktabga kelganimda farzandlarim o'qiydi. 20 minut majlisda o'tirib qotib qolganman oyoqlarim. Bolalar qanday o'tirishi mumkin bu yerda? Hozir shu katyolni borib ko'ramiz. O'sha katyol. Mana o'sha katyol. Bu katyol hech qachon bu sinf xonalarini qizdirmagan. Yani o'zim ham kelib turib qishda shu farzandlarimiz o'ylab yoqishga harakat qilganmiz, qurgan odamini ham tashkilotini olib yoqtirib ham ko'rganmiz. 4 soat yoqqan ham qizimagan. 3 yildan beri muammo mana shu masalani hech yechilmadik bizlar. Bizga yordam berishlaringizni so'raymiz. Yana bitta muammomiz, bitta zalimiz bor, sportivni zal. O'shani ham borib ko'raylik. Zal yopiq ekan, trener ketgan. Endi boshqa muammo. Bizlarda yana 188-chi maktab ham bor. 188-chi maktab avval kollej bo'lgan, hozir maktab ixtiyoriga topshirilgan rayonaga. Bunda maktabda 620 o'rin o'qish kerak bo'lgan maktabda 150 ta bola, 180 ta bola o'qiyapti. 420 tarixda pashta 900 ga yaqin, mana shu 19-chi o'rta maktabda 900 ga yaqin bola mana shu yerda ta'lim olyapti. 11 sınıfta bitiradigan bolalar 188'da bitirmay 19'daki bitiryapti. 188'da shunchalik ta'lim pastmi sifati? Shuncha katta umrat 188, shuncha katta umrat bo'sh, xalqqa foydasi tegmayapti. Bizga shu to'g'risida, shular bir masalalar to'g'risida amaliy bir yordam berishlaringizni so'raymiz sizlardan. Oldindan rahmat.